Endi Isadoradan Zangmilani topasiz. Qizlar, ana endi qoq markazi, Toshkentning qoq markazi, Beruniy hamda Tinchlikni o'rtasidan Zangmini Isadora do'konini topishingiz mumkin. Темный roq qizlarimiz uchun Zangmi qorasi, Ultra Plus CCC esa oqroq qizlarimiz uchun. Bemalol olib, endi Isadorani mijozi bo'lishingiz mumkin. Eng zo'r joyi, shulardan ancha arzon ekan. Boy bo'lish. Bitta bola aytdi, imagination dedi, o'sha imagination bularda ham bor ekan. Bu joy egalari o'zligi shaxsan borib olib kelishadi. Ikkinchi, uchinchi qo'l emas, balki birinchi qo'l. Sizlar olayotganda ikkinchi qo'l bo'lishi mumkin. O'rtoqlar, qaranglar, sarpelaga tayyor набор lar qilib qo'yilgan. Набор lar narxida adashib ketyapman. 50 ming deydimi, 100 ming deydimi, bunaqa narxga hech qayerda hech narsa yo'q. Endilikda qiynalib kelib donalab nima olaman demaysizlar, chunki sizlar uchun bu do'konda tayyor набор lar qo'yishgan. Qaranglar. Вообще zo'r narx. 65 ming и вообще do'koninglarga ham qo'yib olib sotarlik qilsanglar bo'ladi. Hamma bo'lajak kelinlar miyasini aynitib qo'ygan feromonlik shemerlar endilikda bu do'konda sizlar o'ylamagan, xayolga kelmagan narxda. Bularning narxi 75 mingga 75 ming. Qizlar, bu narsalarni qo'rqmasdan boshqa joydan 125 mingga ham olishingiz mumkin edi. U yerda ham reklama qilishim mumkin edi. Lekin men sizlarni o'ylagan holatda zo'r скидка bo'layotgan do'konga keldim. Kelib, Komil opam lablari pomada qanaqa edi mana shu videorolikda desanglar, sizlarga bu yerdan topib berishadi. Bularning narxini esa o'zligidan скидка narxda olasizlar. Гель для душа ni parfyum variantlari badaninglarda cho'milganinglardan keyin 1-2 kun turib beradi. Qizlar, endilikda uzoqqa borib o'tirmasdan make-upni номер 1 original брендовый kosmetikalarni shu do'kondan arzon narxda, опт narxda olishinglar mumkin. Original atirlarni buni oti nima edi, anavi nima edi demasdan kelib hidlab ko'rib, Chanel, Versace, Cloud hammasini mana shu o'zida hidlab ko'rib, 10 milligramli idishga solib olsanglar bo'ladi. И вообще-то 100 milligram, 50 milligramga ham olsanglar bo'ladi. Sarpan to'ldiradigan vaqt keldi. Ko'rasizlar, Louis Vuittonning hidlari. Eng sevgan hidim Louis Vuittondan Pacific Chill. Ayollarga, qizlarimizga kerakli hamma narsani topishingiz mumkin. Sochga dazmollarni ham topasizlar. Ingichkasini ham, плойка variantini ham, gafresini ham, tekisini ham, original Dysonini ham bor. Sizlarni hozircha vitrina ko'rsatdim hisob. Endi esa оптом mahsulotlari bor joyga tushamiz. Qani ketdik. Qizlarjonlar, mana endi sizlarga оптом do'koniga kirdik. Bu yerda body bath, body mist deysizlarmi? Umuman shampunlarning dodasi, keratin выпрямление dan keyin ishlatiladigan shampunlar, Guanjodan kelgan dahshatli super shampunlar, Germaniyani brendi, Lenor brendlari, ya'ni Pink nima tozalagichlar, hammasini endilikda оптом narxda olishingiz mumkin. Video davomida ko'ringlar, qanaqa mahsulotlar borligini. O'rtoqlar, mana buni qaranglar, idishini go'zalligini qaranglar, ko'z to'ymaydi-ku, коробка sini o'ziga pul berging keladi. Mana shular narxi скидка da 150 ming so'm. Ofisingizga, singlingizga, ammangizga, xolangizga, kundoshingizga olgan bo'larmidingiz? Вообще zo'r hid rostdan ham, Dildora. O'zingiz borib olib kelasizda bularni. Mayva духи si hidini mana shu body washdan olgan. Chanel Chance, Louis Vuitton Imaginationniki ham bor ekan. Body wash, body losyonlari.